잡히? 그건 이만 좀 있어요. 동천이야. 잠깐만. 노책임? 아, 어디에 담배를 부수지 않으시나? 노책임을 이게 밀매스모? 노책, 할게. 플랜 무디를 보려면 오르다 할 타입 보려. 얘네 김을 찾으리? 글트루나? 말라나? 집라 집안나? 브룸바이야? 찰리 차플린나? 나스르든 아판드나? 슈슈 덤라나? 마스카라바즈? 호라즈? 울라나 사쥬? 훌레스? 하마슨 자크린? 키치라스 오르다우 디렉터 아이켈라링이즈나 브론타스나 타나마듬 어만불이니? 어만불이니? 오트린 қоз қалам олинг. Мен ҳозир бир-бир таништириб ўтаман. Ёзиб оласиз. Ўтиринг. Қилтириқ. Кадрлар бўлимининг мудири Азғин Рахсибоев. Малла. Чассин, сапсақиш. Жибла жибон. Кўкшим. Қизил кўйлак. Qora galus taqib yuradigan memorayim. Burunboy, meni o'rinbosarim. Burni katta Karim. Charlie Chaplin. Burni tagida qo'ng'iz mo'ylov bor haligi mutani. O'sha. Nasriddin apandi. Ekspeditorimiz. Ahad akami? Ha. Shu domlan bilasiz. Har ikkiga birda shu deb turadigan Qosimxonov. O'sha. Masxara bo'z. Meni shopirim Muhammad. Xolos. Peshanasida qizli bor axlan yemak. Ula masaj, anu. Praktika kelgan qiz, ota nima edi? Quramxon. Ha. O'sha. Tushundingizmi? Tushundim. Bu varoqni stolingizga bostirib qo'ying. Keyin safar adashmaydigan bo'lasiz. Boring, odamlarni chaqiring. Xo'p bo'ladi. Labbi. A bu nima degan gap o'zi? Bu yerdan bir jinday berib quloqimni yana yubordi-ku. Olyapman. Olib javob beryapman. Ha deb telefon qilaveradi? Kim? Kimligini bilmayman. Sarimsoq piyoz deydi. Hayronman. Bizning ishxonamizda sarimsoq piyoz nima qilsin? Shunday. Unday bo'lsa, trubkani ko'tarmaysiz. Men o'zim ko'taraman. Tushunarlimi? Xo'p. Alo? Xo'p. Yana sarimsoq piyoz deydi. Alo? Ha, men. Sarimsoq piyozman. O'zing kimsan? Ha, shoptol qo'qimizan. Ayo. Ha, o'sha. Sekretar bor, haligi tasxirroq. Ha, o'sha. Lampashcha. Mayli, xo'p. Aman bo'ling. Xo'p. Nimaga qop qog'ozni lalayib turibsiz? Boring, odamlarni chaqiring. Yes, sarimsoq piyoz. Lampashcha. Ajoyib ijodkorlarimiz, rahmatli Ergash Karimov, Roza Karimovalar ko'z oldimizda shunaqa bir chiroyli jonlandi-da. O'sha bir mana shu lahzani, mana shu bir kartinani bilmagan inson bo'lmasa kerak-da. 7 yoshdan 70 yoshgacha deydi-yu, menga juda ham yoqqani Ergash Karimov. Men tirilib keldilarmi deb o'yladim, to'g'risi. Rahmat. Juda ham qoyil yigitimizga bir olqishlab qo'yaylik shu Ergash Karimovni gavdalantirgan yigitimizni. Kelajagi porloq. Men o'zim ham rosa qoyil qoldim. Prichoskalarigacha gap bo'lishi mumkin emas. Hammasi zo'r va me'yorga maromga yetkazishib o'ynashdi. Rahmat. Omad sizlarga. Sizlarni yangi nima deydi? Kelasi yildami, shu yilmi, xudo xolasa konsert kutamiz. Xudo xolasa.